Ayrim vaziyatlarda yo'lda yengil avtomobilda harakatlanib ketayotganingizda sizdan oldinda chap tomondagi tasmani yuk transport vositasi egallab, atrofdagi boshqa haydovchilarga birmuncha noqulayliklarni yuzaga keltiradi. Vaholanki, yo'l harakati qoidalarida mazkur turdagi transport vositalari uchun ham tasmalar bo'yicha harakatlanish tartibi aniq belgilab qo'yilgan. Siz ko'rib turgan mazkur belgi qoidalarining 5-tur axborot ko'rsatkich belgilarining turiga mansub bo'lib 587 tasmalar bo'yicha harakatlanish yo'nalishi deya nomlanadi. Uning izohiga ko'ra, belgida qaysidir transport vositasi harakatlanish taqiqlanganligini bildiruvchi tasvir tushirilgan bo'lsa, demak ushbu turdagi transport vositasi belgilangan tasmada, ya'ni belgida ko'rsatilgan tasmada harakatlanish taqiqlanganligini bildiradi. Yo'l harakati qoidalarining 67-bandiga ko'ra, yuk transport vositalari qatnov qismining o'ng tomonida harakatlanish tartibi belgilangan. Bunda yuk transport vositasining haydovchisi chapga burilmoqchi yoki qayrilib olmoqchi bo'lganda, shuningdek, o'zidan oldinda bo'lgan transport vositasidan o'zib ketmoqchi bo'lganda chap tasmani egallashi mumkin. Hozir biz Toshkent shahridagi erkin muntazam yo'l patrul xizmati maskanidan chiqib, Sirdaryo viloyati tomon ketish, ya'ni M39 avtomobil yo'lidamiz. Mazkur yo'lda harakatlanish uchun bitta yo'nalishda ikkita tasma mavjud. O'ng tomonda esa ko'rib turganingizdek 587 belgilar o'rnatilgan. Yuk transport vositalarining haydovchilari mazkur belgi talablariga hamda yuqorida keltirib o'tilgan band talablariga qay darajada rioya qilayotganliklarini o'rganamiz. Qaysi holatda o'tish mumkinligini bilmasangiz, qanday siz tasmalar bo'yicha harakatlanyapsiz unda? Xo'p, o'shanga menga tushuntirish kerak-chi, qayerda xato qildim, nima qildim hozir? Qoida bo'yicha har doim o'ng tomondagi tasmani egallab yuringda faqatgina mustasno holatlar belgilangan. Chapga burilmoqchi bo'lganingizda, qayrilmoqchi bo'lganingizda, shuningdek, oldindagi transport vositasidan o'zib ketmoqchi bo'lganingizda. Shundagina siz chap tomondagi tasmani egallashingiz mumkin deb, yana o'zib ketishni amalga oshirgandan keyin o'zingiz tasmangizga qaytishingiz kerak. Tushuntir oldimi? Qoidaga rioya qiling. Yo'l harakati qoidasining 67-bandi bo'yicha yuk transport vositalarining harakatlanish yo'nalishi, ya'ni tasmalar bo'yicha harakat yo'nalishi ko'rsatilgan. Bo'ldi, men tushundim uni. Tushundingizmi? Tushundim. O'zingiz qarang, chap tomondagi tasmani egallab kelyapsiz. To'g'rimi, noto'g'rimi? To'g'ri. To'g'ri, men mana shunday qildim. Ming bor uzr. Toshkent shahridan chiqib kelguningizcha o'ng tomonda belgilar bordi, 587. O'rnatilgan, e'tibor bermaysizmi? Siz yo'lovchimisiz? Haydovchi bilan gaplashaylik, xo'p? Siz mana Toshkent shahardan chiqqandan keyin mana shu joyga kelguncha 587 belgini ko'rmadingiz. Balki e'tibor bermagandirsiz. E'tibor bermagan bo'lishi mumkin. Lekin haydovchi belgilarga e'tibor berib qarab yurish kerakmi? Ha. 587 belgisiga amal qilmasdan chap tomonda egallab kelganingiz uchun ma'mur bo'yinni rasmiylashtirib berasizga nisbatan. Yo'l belgisining talabiga bo'ysunmaganingiz uchun. O'zi bilasizmi 587 belgisi qanaqa ekanligidan? Xabaringiz yo'qmi? Aynan yuk transport vositasini boshqarasiz, shu transport vositalariga tegishli. Bu sekin kelyapti endi, sekin kelyapti. Men ham 5 olmish atib kelyapti. Endi oldinga to'lay deb shu maqsadda men oldinga o'tdim. Chap tomonga o'tdingiz-a? Erkin postdan chiqqandan keyin o'ng tomonda 587 belgisini ko'rdingizmi? Qanaqa belgi ekan o'zi? To'xtash mumkin emas. To'xtash mumkin emas? 587 ni to'xtash mumkin emas deb aytayapsiz. Ha, chiqarib ketdim. Qaysi biri bilmasam. E'tibor bermaganim. Mana bitta yo'nalishda ikkita tasma bo'ladigan bo'lsa, yuk transport vositalari chap tomondagi tasmani egallash taqiqlanganligi ko'rsatilgan bo'ladi. Lekin siz chap tomondan kelyapsiz. To'xtatilgan yuk avtomobillari haydovchilarining deyarli barchasi yo'l bo'yida o'rnatilgan 587 qo'shimcha axborot belgisiga e'tibor bermaganligini yoki ko'rmaganligini, hattoki ularning ayrimlari bu belgining ko'rinishi va mohiyati qanday ekanligini bilmasligini ham ta'kidlab o'tishdi. Yo'lda 587 belgisini ko'rdingizmi? Qanaqa belgi ekanligidan xabaringiz bormi o'zi? Yo'qmi? 587 eslab qo'ying. Nima haqida ekanligini bilmayapsiz hozir, lekin sizga o'sha belgini talabini buzganligingiz uchun ma'mur bo'yinni rasmiylashtiryapman. 30 tezlikda boryapti. Men Surxondaryoga borishim kerak. Men sizni eshityapman, qarang. Siz meni tushuning. Siz mayli o'zib ketdim deyapsiz. Chap tomonga o'tdimda, oldimdagi transport vositasidan o'tib ketdim deyapsiz. Siz o'tgandan keyin yana tasmaga qaytishingiz kerak. Tushuntirdim, siz o'sha tasmaga qaytmayapsiz yana. O'ng tarafimda zil kelyapti. O'ng tomoningizda zil emasdi, adashdingiz shu joyga. Shu joyga adashdingiz.
Oğun tamamınızda pirajka özüm yoktu, zil ham yoktu. Başka transfosası vardı. Siz karamaganiz için o transfosasını kaysa ikanligini, kaysa rusundaligini bilmeyesiniz. Yol hareketi koydularını 5-8-7 belgesi var. Bilesin mi kanakaligini? Haberiz yok ha? Yük transfosasını boş karası dekin. Aynen sizge tekişir belgeydi o tamamında. Etibar görmekensiniz. Hazır sizge uçbu belgenin talabını buzganlığınız için mamur boyunda mı rasmiyleşti beradılar? Çünkü oldu mu? Belgede kursatı koyulgen belge 5-8-7 akborat kursatı belgelerini turgen mansup. Uyurdu. Yük transport vasıtası hareketlenişi takılan genelik kursatılgen tasvir çürülgen. Takılı uçu belge yani. 5-8-7'nin içi de. Çünkü oldu mu? Yani siz kaysi tasmada hareketlenişi takılan genelikini bildiradın. Çünkü oldu mu? Siz bana kaçından beri yük transport vasıtasını boşkarasınız? Kaç? 1 yıl oldu. 1 yıldan beri şu bilgiyi etibar vermeyen sizlere. Doğru mu? Şimdi bile yazın. Çağrısını alsam, sonra koydanım yok. Bu yakışmaz ki, ertege yol transport olsası olur musun mu böyle? Sasta aydın. Yük transport olsası... Çakını talofat geldirdi mi? Yengil moşinalarda maydalı ötketedik ki böyle. Eğer de koydanı bozup, kongresiz olsası olur musun? Yük transport vositasi yengil avtomobillarga nisbatan og'ir vaznga katta gabaritga ega. Ayniqsa yuqortilgandan keyin gaz yoki tormoz tepkisini keskin bosmaslik, me'yorni saqlay bilish kabi muhim jihatlar haydovchidan tajriba va katta mas'uliyatni talab etadi. Yo'llarda tasmalar bo'yicha to'g'ri harakatlanish esa yo'l transport hodisalarining oldini olishda muhim ahamiyatga ega. Shunday ekan, barcha haydovchilardan belgilangan qoidalarga rioya etgan holda o'zaro madaniyatni saqlab harakatlanishlarini so'rab qolamiz.